San Telegramni anavi yarim pulini ham tashlab berishing kerak. Keyin anavi Telegram nechta bo'ldi o'zi? 16 mingta bo'lib qoldingmi? 16 ming, ha. 16 100 ta qoldi. 100 ta qoldimi? Mana shu videoni qo'yaman, ukam. Mana shu videoni qo'yaman. Agar 2 kun ichida 20 mingta bo'lsa, men senga 20 dollar beraman. Mana shu kanalimiz bor. Qani, bitta reklama qilganda, bitta reklama qil, o'sha o'zimizning kanalda agar 20 mingtadan oshsa, agar 2 kun ichida 30 mingta bo'lsa, 30 dollar beraman. Kunni 3 ga qo'yaylik. Yo'q, 3 kun emas, 2 kun bo'ladi. Короче, o'sha 20 mingta bo'lsa, yaqinda, xudo xohlasa, o'zi 4 mingta qolibdi. 2 kun ichida нормальный odam qo'shilib olishi mumkin, bemalol. 20 mingta bo'lsa, 20 dollar beraman. 30 mingta bo'lsa, 10 30 dollar beraman. 10 bo'lishamiz. Qani, bitta reklama qilchi. Siz ham reklama qilasiz, men ham reklama qilamiz. Ketdikmi? 10 10 bo'lishamiz. Bo'ladi. Bo'ldi, ketdik. Tushunmayapman man. Мошенник lik qilyapsan ham san. Yarim yarim bo'lishib olasiz, keladi. Qani, bitta reklama qilchi, qani, 20 mingta odam kirsin. 20 dollar bering senga. Shu hozir уже 16 mingta kirgan, 4 mingta kirsa, 20 dollarlik bo'lib olasan. Накрутка xafa bo'lsin. Накрутка. Voy, накрутка urmanglar faqat. Agar mana shu 2 kunni ichida 20 mingta bo'lsa, Ismoil akam menga 20 dollar beradi, to'g'rimi? Agar 50 mingta bo'lsa boru, 200 dollar bera olaman. 2 Joyida. kunni ichida. 2 kun ichida. Mana shu agar Mana shu video bo'lsa, qo'ygandan 2 keyin. kunni ichida bo'lsa, Ha. o'sha 20 dollar olaman, 20 mingta bo'lsa, agar 50 mingta bo'lsa, 200 dollar olaman, o'sha obunachilarimning bittasiga o'shani berib yuboraman. Assalomu alaykum, Ismoil aka. Va alaykum assalom. Yaxshisiz? Yaxshi. Qarang, 12 Pro'ni ko'rib oling. 256 gigabayt, мойка dan o'tgan. Mana shu ikkita chetida sal chaqa-chuqa bor. Necha pulga olsan buni? 285 bo'lishi. Oldim. Сразу. Сразу olasiz. Сразу. O'zim ukam. Man 200 dollar, Xo'sh. man bonus ajrashdim. Voy. Xo'sh. Ey, Zoya. 15 dollar mayli deyman. Manimi? Yo'q, Man pulim. 15 dollar qarzsan, xullas. Bo'ldi. Rozi bo'laylik 100 dollarga. Ha, rozi bo'ling. Roziman. Ha, yo'q. Assalomu alaykum, Ismoil aka. Va alaykum assalom. Ha, sotiladigan telefoningiz bor edi. Man hozir senga olib beraman. 400 lik. 10 ta Pro. 400? Ha. 400. 400? 430 senga. Ekrani almashgan, kamerasi originalashgan. Voy, bu. Original almashgani, галочка si bor. Мойка dan o'tgan, ошибка si yo'q, ha buni. Мойка dan o'tgan, ошибка si. 14 Pro emasmi? Rostmi? 13 Pro. Oy. Bundoq kirasan-u. Ha, Mana bunaqa ошибка si bor ekan. Xo'sh. Галочка si bor, Apple tomonidan ko'rasan, mana bunaqa. Apple tomonidan qo'yilgan degan галочка si. 400 qiling, olaman, joyida. Ber. Ketdi. Sana. Ha, puling bormi? Voy, nima deyapsiz? 400. Ha, joyida. Молодец. Manga o'tdi, xudo xohlasa endi. Buni necha pulga sotamiz deb o'ylaysizlar? Bilan sotsang sot, puling berdingmi? Mayli, Ismoil aka. Mayli, charchama ukam. Ha. Yaxshi yetib ko'rishdik.